Assalomu alaykum. BMW ikkinchi seriya ikkinchi avlod coupe M240i X-Drive. Mashinamiz yili 2023-yil. Atigi 26 000 km yurgan. Yoqilg'i benzin. Bilasizlar, bu coupelar ko'p yemaydi. 240i'lar. Mashinamiz vobshe ideal. Salonlarni ko'rsataman. Narxi 57 million won. Dollarga 39 300 to'g'ri keladi. Ikkita eshikli coupe. Balon holatlari ham ideal holatda mana akalar. Buni orqasi nima deyapti? M240i BMW. Salonni ko'ramiz akalar. Ikkita eshik. Amerikanskiy tonirovka. Bu eshik ruchkasini qaranglar. Bunaqasi ochiladi. Bezramishniy eshik. Elektronniy sidina pametlarigacha mavjud. Buni nima deyapti bu yer? Rangini qaranglar. Maytda tikilgan iplari ko'k rangli. Mashina ideal holatda akalar. Sidinani ham ko'k ipda tikilgan mana. Sportvenniy holatdagi mashina. Orqasida ham o'rindiq mavjud. Shunday qilib o'tib deb passajir tomonidan o'tsalar ham bo'ladi, bu yerdan o'tsalar ham bo'ladi. Mana avtomatik o'zi suriladi. Mendan yaxshi bilsanglar kerak. Tortganimizda yana joyiga qaytarsak, yana o'zi avtomatik joyiga suriladi. Buni komfortlari akalar M1, M2 nima deyapti bular? Sport holatdagi sportvenniy mashina, monitor. Lyuk, kattagina lyuk. Sport, Comfort, Eco Pro hamma narsasi bor. 360 kamera. Ta'riflashga til ojiz. Kimga shunaqangi mashinaga kerak bo'lsa, aloqa qilib ko'rasizlar. Bu torpedadagi karbon svetlari o'zgaradi. Adashmasam o'zgaradi. To'g'risi mashinani o'zim yurgizib ko'rmadim. Kaliti mana ichida turibdi. Kesalaring test driving qilib ko'rishingiz mumkin bemalol.